Opa, to'y boshlabsizmi? Eshitib rosa xursand bo'ldim. Muborak bo'lsin. Rahmat, singiljonim. Qaysi joyga beradigan bo'ldingiz? Men topgan kuyovgami? Ha, albatta. Bugun oxliq berib yordim. Voy, muncha yaxshi. Kelasi hafta patir ushatamiz. Qarabsanki, oy oxiriga to'yda, xudo xolasa. Voy, zo'r-ku opa, ko'nglimdagidek ish bo'pti. Juda ham yaxshi qipsiz. Vay, o'sha oilani bilsangiz, mahallamizdagi eng obro'li oila. Uy-joy ham shunaqangi hashamatliki. Men ham ko'rdim. O'sha uy-joylarni ko'rib xo'p dedim-da. Og'zim lang ochilib qoldi. Ha, shunaqa. Ularni oilasi mahallamizdagi eng badavlat xonadon. Hammani havasi keladi. Juda ham zo'r bo'pti deya opa. Aytganing kelsin. Ilohim baxtli bo'lib qo'sha qarsin. Ilohim, ilohim. Hali baxtli bo'lishadi. Qarab bo'lsang shundaylar bilan quda bo'ldi. Oye! Oye! Ha, bolam. Oye, dadam qanilar? Men qayerdan bilaman? Ishdan hali kelgan yo'q. Ha, bitta narsa aytmoqchi edim. Ha, nima demoqchisan, gapiraver. Oye, Mubina hali yosh-ku, hali o'qish kerak. O'qib olim bo'larmidi? Qiz bolani o'qigani qayerga borardi? O'qimasa ham bo'laveradi. Oye, men o'qimoqchiman. Endi 18 ga kirgan bo'lsam. Tengdoshlarim o'qishga kirib o'qiyapti. Men bo'lsa, men senga kecha nima deb tushuntirdim? Hayotingda menga o'xshab yoshligingda qiynalib qolmagin. Mana, biz ham endi rushnolik ko'ryapmiz. Nima qilasan o'qib hozir? Oyi, siz bir narsani tushuning. Pul hamisha ham baxt olib kelavermaydi. Sen kecha tuxumdan chiqib menga aql o'rgatavermagin, xo'pmi? Nima qilishni o'zim juda yaxshi bilaman. Mubina, bo'lajak kuyov bilan uchrashdingmi? O'zini tutib chiqqanaqa ekan? Bilmasam. Ko'rinishidan binoidagi odamga o'xshaydi. Qimmatbaho sovg'alar berdi. Zo'r mashinada keldi. Ana, men nima dedim? Ko'rdingmi? Men singlinga yomon joydir ova ko'rmayman. Ertaga bir umr kosasi oqarmasdan ikkita non ko'tarib kelishga yaramaydigan joy bo'lib qolsa, xudo saqlasin. Bilganinglarni qilinglar. Men aytdim qo'ydim. Unda dadam nima desa shu bo'ladi. Dadangni allaqachon ko'ndirib bo'lganman. Ko'nmay ham ko'rsin-chi. Bilganlaringni qilinglar. Qizim, to'yga biroz shoshibsiz. Nimaga shoshar ekanman? Nima? Qari his qilib olib o'tiraymi? Nega? Nabiraginam hali yosh-ku. Endigina 18 ga to'ldi. Hali o'qisin, bitirsin, biror bir kasbni qo'lida tutsin. Ana undan keyin uzatsiz bo'ladi. Voy oyi, siz umuman aralashmang. Qaynonalik qilgingiz kelayotgan bo'lsa ana kenja ovsinimga qaynonalik qilavering. Men o'zi yaqinda qaynona bo'lish arafasida turibman. Sizga qaynonalik qilib nima qildim? Nabiralarimni baxtini o'ylayapman xolos. Oyi, oyda yilda bir marta kelsangiz, indamay kelib, indamay ketavering. Asabimni buzmasdan. Kelin oyi, sal og'zingizga qarab gapiring. Oyijonim sizni foydangizni o'ylab gapiryaptilar. Qolaversa, hali qizingiz rostdan ham yosh. O'qib, biror hunar o'rgangani yaxshi-ku. Sizchi, umuman aralashmang, xo'pmi? Borib o'zingizni bolalaringizga xo'jayinchilik qiling. Ana, qizingiz. Mahallamizdagi Botir akan o'g'li bilan turganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Borib qizlaringizga tarbiya bering. Kelinoyi, meni qizimni yomon otliq qilmang. Jiyanimga jonim achiganidan gapirdim. Botir akaning o'g'liga keladigan bo'lsak, u qizimning sinfdoshi bo'ladi.
Menga nima? Sizning qizingiz meni umuman qiziqtirmaydi. İltimos. Meni qizimni taqdiriga sizlar umuman aralashmanglar. To'y kuni aniq bo'lsa, taklifnoma olib borib beraman. Indamay kelib, indamay ketaverasizlar, xo'pmi? Bilganingizni qiling. Hali o'g'limni ham uylantiraman deysiz. Qiziq ekansiz-ku, oyi. Qizimni chiqarishim bilan o'g'limni uylantiraman. Undan ko'ra ikkalasini yaxshi o'qiting. Bitta kaftina boshini tutgani yaxshi emasmi? Voy oyi, sizga o'xshab 30 yoshgacha sudrab yuramanmi, qaratib? Mana siz o'g'illaringizni 30 yoshda uylantirgansiz. O'g'lingiz menga uylanganida sharoitimiz yo'q edi. Onam shuning uchun kech uylantiryaptilar degan edi. Nima? Endi meni ham o'zingizga o'xshatmoqchimisiz? Men o'g'limni 30 yoshda uylantirsam ham siz kim bo'lganingiz yo'q? Yo och qolib ketyapsizmi? Ha, endi o'zim ham ishlayapman-da. Kenja keliningizga o'xshab, bersang yeyman, bermasang o'laman deb o'tirganim yo'q-ku. Xullas, sizga gapirishni umuman foydasi yo'q. Qan qizim, turq. Keningim u yerda osh qilib bizni poylab o'tiribdi. Iloh amin. Allohu akbar. Choydan ichib o'tiring dadasi. Ovqating pishib qoldimi? Ha, hozir dimladim. Bir pasta pishib qoladi. Abu o'g'ling bilan qizing ko'rinmaydi. Ular hali uyga kelishmadi. Nima? Qayerda yurishibdi? Bilasiz u, ikkalasini ham o'qishi bor, kelib qolishar. Nuqul shunaqa deysan, ha? Ha, ikkala bolangni ham qayerda yurgani bilan qiziqmaysan. Ozgina tarbiyasi bilan shug'ullansang bo'lardi. Uf, tarbiyasi bilan deysizmi? Birini uylantiraman, birini yerga beraman deb turganimda, shularni tarbiyasi bilan shug'ullanaman. Onasi, onasi. Qizimiz hali yosh. Turmushga berishga shoshilish yaramaydi. Tengi chiqsa, tekin ber degan ota-bobomiz. Nega uzatmasakamiz? Uzatamiz. Shunday badavla joyga ayrimlar kuyib ado bo'ldi. Ey, kim ekan o'sha ayrimlar? Masalan, ovsinim. Obbo, ahmoq. Ey, xullas, menga o'sha sovchilaring umuman yoqmadi. Sizga yoqishi shart emas, dadasi. Muhimi, qizingizga yoqdi. Bo'ldi-da. Ey, ey, nega tushunmaysan? Nega tushunmaysan? Biyog'i oyim qarshi bo'layaptilar. Ha, qizingni avval o'qit, ha turmushga berish qochmaydi deyaptilar. Uf. O'zim qaynona bo'lay deb turibman-u, haligacha qaynonam qanaqa ish qilsam burnini suqqani suqqan. Ey, bu nima deganing, ha? Nima deganing? Ha, axir bu bo'lgandan keyin nevaralarni hayotiga aralashadi, ha taqdiri bilan. Qanaqasi bu? İltimos, bizikiga aralashmay qo'ya qolsin. Ana, ukangiz, singlingiz, bolalariga istagancha xo'jayinchilik qilsin. Bizni tinch qo'ysin. Senchi? Mana shu takabburlikning orqasidan biror kun albatta pand deysan. Xudo saqlasin. Bor, ovqatingga qara. Opa, bu qiziz cho'ntakni sho'ri bo'ldi-ku, ha? Namuncha qimmat narsalarga osilyapsan. Meni badavlat joyga uzatyapsizlar. Shunga yarasha qimmatidan tanlayman-da. Voy voy, ja oshirib yormadingmi, jenginim? Hech ham oshirganim yo'q. Dugonalarimning og'zi lang ochilib qolishi kerak. Axir, hammasidan birinchi turmushga chiqyapman. Qizim,
parda gilamlarni juda ham qimmatini tanlading, bilasanmi? Sal mundaroq bo'lmasmidi? Yo'q, oyi, bo'lmaydi. Ha, bo'pti, yur, uyga ketaylik. Oyi, Instagramdan qimmat kiyim do'kon ko'rib qo'yganman. O'sha yerga boramiz. Voy qizim, meni pulim qolmadi. Men hech narsani bilmayman. Garderobim to'la kiyim bo'lish kerak. Hammasi qimmat asl mollar bo'lish kerak. Hay qiz, qizi tushmagur. Undan ko'ra meni cho'ntagimda o'ylamaysanmi? Buncha narsani qayerdan olib beraman senga? Oyi, nasidgonamni oyisi hamma aytgan narsalarni olib bergan. Nima, siz olib bermoqchi emasmisiz? Mayli, hop, yurchi. Opa, endi osobdi-da. Kiyinsa bizni yuzimiz-ku. Ha, shunaqa. Yana qarz berib turaman sizga. Ha, bo'pti. Yuring. Xursandmisan endi? Mhm. Rahmat, xolajon. O'g'lim, hali ham bo'lsa kech emas. To'yni to'xtataylik. Ye, oyi. Bu xotin zoti gapga quloq solarmidi? Baribir bilgandan qolmayapti. Sen shu uyni erkagisan. Nahotki xotiningga so'zingni o'tkaza olmasang. Oyi. To'yni jon deb to'xtatardim-u, lekin nima lekin? Hali u nevarangiz qizimni ham kuyovga ko'ngli borga o'xshaydi. Oyjon. Niyatingiz nima o'zi? Tushunmadim, kelin. Meni qizim boy badavlat joyga uzatilayotganiga sizga alam qilyaptimi? Gulnora yoki Shohidaxonni qizlarini bunaqa joydan so'rashmaydi-da? Malika, bu nima deganing? Gapingni o'ylab gapir. Oyim senga, bizga, qizimizga yomonlikni ravo ko'rmaydilar axir. Ha, ana, ichlari yonib ketyapti-ku. Qaynisinimni qiziga durusroq joydan sovchi kelmaganiga alam qilyapti-da. Meni qizimga manaman degan boy badavlat joydan sovchi keldi. Iye. Indamasa, meni ich qora g'alamizga chiqarib qo'yayapsizmi? Ha, bo'lmasam nima? Boshqa nevaralaringizga sovchi kelmaganiga hasad qilyapsiz. Siz boshqa nabiralarimdan xavotir olmang. Ularni baribir bu yil uzatmaymiz. Qo'ysangizchi, agar Mubinaga kelgan sovchilar sizning nevaralaringizga kelganida jon deb uzatgan bo'lardingiz. Men sizga o'xshab shoshma shoshartlik qilmayman. Oyjon, o'tgan safar ham aytganman, yana aytaman. Bizni to'yni buzishga urinmang. O'chir dedim senga. Oyim bilan bu ohangda gaplashma. Ko'rmayapsizmi o'zlarini? Ilhomi, Alloh akbar. Oyi. Oyi. Ha, opa. Nega kayfiyatingiz yo'q? Tinchlikmi? Qaynonam kelib asabimni buzib ketdi-da. Hali ham o'shalar sizni ko'ra olmaydimi, opa? Gapirma. Birinchi o'rinda qaynonam hasad qiladi. Keyin ana ilon qaynisinglim. Ularning orasida ana ichqora ovsinim ham bor. Siz ularga e'tibor bermang, opa. Hali to'yiz ko'ribchi, ular yonib ketishadi. Kul bo'lishsin. Hali ko'rasan, shunaqangi zo'r to'y qilayki, ichlari kuyib ado bo'lishsin. Ha, men ham shunga kelgandim-da, opa. Kecha bo'lajak qudalaringizni ko'rgandim. Endi uyimiz rangiga mos mebel qilaslar deb aytdi. Mamanga qarang. Menga o'sha mebellarni videosini ham tashab berdi. Qarang. Voy! Bunaqa mebellarni qayerdan olaman men? Xorijniki shekilli. Voy! Bunaqa mebelga pulim yo'q, singlim. Sizga shunaqa zo'r joydan quda topgan bo'lsam. Ha, endi qarz qavola qilib bo'lsa ham aytganini qiling, opa.
Vay, iki ortada meni yüzümü şuvut kımayın. Vay, bereket apkır, pulu çi bu ne pulu? Şunca pulunu Osmanlı olamam mı men? Men sizge deyip, kuyu bizden karızge pul apkigem ben. Karız? Men. Voy voy, bunca pulni qanaqib qaytaraman keyin? Topgan esa qaytarasiz, opa. Siz bo'shashmang muhimi, xo'pmi? Ha, endi shunaqa zo'r joyga quda bo'layotgan bo'lsangiz. Ha, to'g'ri aytasan. Ha, erimni urug'i kimlar bilan quda bo'layotganini bir ko'rib, kuyib ado bo'lishsin. Yur, ichkariga kiraylik. Nima ovqat qilyapsiz? Lag'mon. Voy. Yaxshi-ku. Men yaxshi ko'rgan ovqatni qilibsiz-da. Ko'yningiz sezib. Bilaman-da. O'g'lim, kelganing yaxshi bo'pti. Senda muhim gapim bor edi. Tinchlik moyi, nima gap? O'sha bo'lajak qudalaring haqida bir gap eshitib qoldim. Ha, oyi, nimani eshitdingiz? Aytavering. O'sha mahallada meni bir dugonam yashaydi. Xo'sh. Yaqinda o'shani ko'rib qoldim. Kuyovini surishtirsam, nabirezi bermaganingiz ma'qul dedi. Mendan boshqa narsa so'ramang dedi. Qo'ni qo'shnilardan surishtirsam lom-lom deyishmadi. Shunga boshim qotib qoldi. Bu oilani bir balosi bor deb o'ylayman, o'g'lim. Shunaqa deng. Bu ahmoq xotinga hech tushuntirolmayapman, tushuntirolmayapman-da. Oyi. Bu keliniz hech narsani eshitgisi kelmayapti. Haliyam kechmas, o'g'lim. To'yni to'xtat, bolam. Xo'p. Xo'p, oyi. Harakat qilaman. Ertaga kech bo'lib qolmasin deyman. Tag'in afsuslanib yurmaylik deyman-da. Oyi. Men hoziroq uyga borib, keliningiz bilan albatta gaplashaman. Shunaqa qil. Oyjon. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yomonman. Nima? Yomon tush ko'rdingizmi? Kecha o'g'lingizni menga qarshi qayrab jo'natibsiz. Uyimizda katta janjal bo'ldi. Sizni sharofatingiz bilan. Men bor gapni aytdim, qizim. Men sizga avval ham aytganman, hozir ham aytaman, oyjon. Meni bolalarimni hayotiga aralashmang, aralashmang. Zarracha o'tkizib qo'ygan joyingiz yo'q. Jonim achigandan aralashamanda. Begona bo'lganingizda indamasdim. Qo'ysangiz-chi. Siz hech qachon meni bolalarimni yaxshi ko'rmagansiz. Doim nabira ajratgansiz. Sizga faqat qaynisinim bo'lsa, ovsinimni bolalari bo'lsa bo'ldi. Nafaqangizni ham bir-bir o'shalarga berib o'tdingiz. Bizga esa sariq chaqa ham yo'q. Nima, yolg'onmi? Nabiralaringizga nima qilib berdingiz? O'zingizni bolalari meni nafaqa pulimga muhtojku. Buni yaxshi bilasiz. Axir qayningiz nogiron bo'lsa, nima uchun shu gapga yopishib oldingiz? Qaynisingiz beva, ularga ham yordamim tegib turadi. Oyijon, bundan keyin o'g'lingizning miyasini zaharlamang. Nima qilishni o'zim juda yaxshi bilaman. Bo'ladigan to'yni to'xtatishga harakat qilmang. Hammasi hal bo'lgan. Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi, rahmat bola. Oyjon, Malika opam bizani nega durmoliyorga aytmadilar? Odam juda noqulay ahvolga tushib qoldi, oyjon. O'zingizdan xafa bo'lmang. Filini bilasiz-ku. Shuning uchun
Xafa bo'lishingizga hojati yo'q. Ish qilib Gulnor opani mollarga aytdilarmikin? Yo'q, opangiz ham aytgan yo'q. Mayli, qo'yavering. Biz siz to'yini qilmoqchidirdi. Malika opam nega unaqa qilyaptilar? Ha, to'yini to'xtating deganimga arazlab qolgan. Ha. Malika opam Mubinani juda yosh uzatyaptilar-da. Hali Mubinani o'qigani yaxshi edi. Men ham shunga kuyamanda. Nabiram hali yosh bo'lsa. Uni yo'lga solish o'rniga erga beryapti. Ertaga bu yosh qiz oila nimaligini biladimi? Ro'zg'or nimaligini biladimi? Mayli oyijon, qo'yavering. O'zlari bilishadi. Hech bo'lmasa bizani to'yga yetishar. Voy to'bi. Qiziqsiz-a? Aytdi, aytmadi deb o'tirasizmi? Bostirib boraverasiz. Xo'p bo'ladi. Mol yo'yarga ham sizlar bormasangiz kim boradi? Hozir Gulnora keladi. Men unga aytib qo'ygandim. Hozir to'g'rasini qilib keladi. Siz ham to'g'rani olingda yo'ldan tuzura narsa olib boring. Xo'p bo'ladi oyijon. Mayli. Mayli unda men tayyorgarligimni ko'ra qolay oyijon. Bora qoling, bora qoling. Mansur, to'y qilganingga ham bir oydan oshdi. Ketidan o'g'lingni ham to'yini ulavaribsanmi? O'g'lingni kelasi yil uylantirsang yaxshi bo'larmidi deyman. Qiynalib qolmayapsanmi? O'g'il bolani sudrab nima qilamiz, oyijon? Xullas, qaychi quda bo'lyapmiz. Qudalarimni amakisini qizini olib beryapmiz. Hammasi aniq va tiniq. Oyijon, qizimni to'yida ham rosa boshimni qotirgan edingiz. Hech bo'lmasa, o'g'limni to'yini jimgina o'tkizay. Kelinoyi, oyijonimga unaqa muomala qilmang. Qachon qarasa oyijonimni jirkib gapirasiz? Ani qul kelib olib, to'yimni to'xtatmoqchi bo'lsalar, jim o'tirishim kerakmi? O'g'lim, ish qilib, pullaring bormi? O'zi qizingni to'yini ham dabdaba bilan o'tkazding. O'g'linikiga nima qilmoqchisan? Ha, sizlardan tayinli to'yini chiqmagandan keyin biz boshqa yo'liga o'tdik, oyijon. Qanaqa yo'l ekan? Biz ham bilsak bo'ladimi? Oyi, kelingiz men nomga bankdan katta kredit oldi. Nima? O'ylab gapiryapsanmi? Keyin uni qanday uzasizlar? Bo'lib-bo'lib to'laymiz. Siz umuman aralashmay qo'ya qoling, oyijon. Undan ko'ra to'yanani baxtiyoroq qilib kelsangiz, juda xursand bo'lib qolardik. Siz ketma-ket to'y qilganingizdan keyin sizga kim ham baquvat to'yona berardi? Voy, hademay siz ham to'y ustida turibsiz. O'shanda hisob-kitob qilarmiz. Men to'yimni ixchamgina, oddiygina qilib o'tkazaman. Dabdabani umuman keragi yo'q. Unda bilganlaringni qilinglar. Sen o'ylab gapiryapsanmi? Shuncha pulni qayerdan olamiz biz? Oy, men bilmayman. Bo'lajak keliningiz shunaqa deyapti. 3000 dollarlik kelin ko'ylak tanlayapti. Brilliant uzuk. Zirak so'rayapti. Teshib chiqqir. Onasi. O'zicha bu to'yni to'xtatgan ma'qulmi deyman? Nega unaqa deysiz? Qudalarim boy badavlat. Orzuimdagidek joy bo'lgan. O'sha qudalaring qalin puli 3000 dollardan kam bo'lmasin deb aytdi. Tushunyapsanmi? Mebelni biz olayotgan bo'lsak, uyni biz to'ldirayotgan bo'lsak, yana shuncha ham pul so'raydimi, a? Xullas, badavlat odamlar bo'lsa ham umuman insofi yo'q ekan.
Oye, hazırdan şuna kılışsa. Kiyin deme böyledi. Doğrusu, yaksı... Heçem, köp yapırma. Toyunu tohtatmayımız. Men hamma joyga ovoz aqib bo'lganman. O'sha oiladan qiz olayotganimni butun mahalla biladi. Endi nima bo'lsa bo'ldi. Hammasi peshonamizdan. To'y bo'ladi. Yetmaganiga qarz olamiz. Ey! Qarz! Uni ertaga qutulishi ham bor-ku axir. A nima qildingiz unda? Abba. Uf, dadang o'xshamay ket. Mashinangni ham sotdingmi? Eshitdim. Ha. Oy. Sotmasam bo'lmasdi. Qizimni bordi keldisi. Bu yoqda o'g'lim. Hali kelmagan kelinga pul sovurib yotibdi. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. Mahalladagi Anvardan ham qarz olibsanmi? Shuncha qarzni qanday to'laysan? Oyi. Nima qilay? Yetkaza olmayapman. Har kuni uyda o'sha pul qurg'urdi mojarosi. Sen bola, oxirini o'ylamayapsan. Ertaga shuncha qarzni qanday to'laysan? Xotiningni gapiga kirib, hammadan qarz olayapsan. Bilib qo'y. Bu narsalarni oxiri voy bo'ladi. Ay, Xudoga shukr. Mana kelin salom o'tdi. Oyi. Yaxshi bo'ldi. Ha. Xum zo'r bo'ldi, zo'r o'tdi. Eng muhimi baxtli bo'lishsan. Ilohim aytganingiz kelsin. Qo'sha qarsin bolalarim. Ilohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Charchab qolmadingizmi? Ha, yo'q. Qarzga botib to'y qildim. Agar iloji bo'lsa Quda tomondan kelgan sarpolarni o'zimga qaytarsanglar. Ha, mayli. Keney, xo'p. Mayli. Voy, rahmat. Mana, rahmat. O'sin, oyjonnikiga deyman, uyat bo'ladi. Rahmat, oyi. Qizim, mana uni ham olib qo'yinga, kerak bo'ladi. Voy, rahmat. Tushunganingiz uchun rahmat, oyjon. To'yidan bizga hech narsa kerak emas. Rahmat, oyjon. Kam ko'stingizga ishlataverasiz. Bilasiz-ku, qiynalib to'y qildim, qarzga botib qoldim. Tushunganingiz uchun rahmat, oyjon. Olavering, bilaman. Rahmat. Ha, dadasi. Muncha qovog'ingiz somasangiz. Sal bunday chehrangizni ochib o'tiring. Kelinni ham oldik, Xudoga shukr. Ey, qanday chiroyim ochay. Axir necha kundan beri qarz olgan odamlarim qo'ng'iroq qilib yotishibdi. Boshim qotib yotibdi. Nima qilarimni bilmay. Jam o'tiring. Hozir yangalar ham chiqib qolishadi. Ularga bildirib o'tirmang. Chehrangizni ochib o'tiring. Nondan oling. Mana o'g'limizni ham uylantirib oldik, Xudoga shukr. Oling, dadasi. Bu yoqqa keling. Opa, o'zingiz nimadir dersiz? Voy, qizim, siz men nima deyman? O'zingiz ayta qoling. Malika opa. Hola, bey. Qaravoring bu yoqqa. Xo'p, bo'ladi, hozir. Voy, xudoyim, juda yomon ish bo'ldi-da. Ha, nima gap? Siz ayta qoling. Voy, opa. Opa, haligi. Tinchlikmi? Chetroqga o'ting, gaplashaylik. Voy, mana bu yoqqa o'tamiz. Voy, shurim.
o'g'lim. Shoshma. Oyi. Kerak emas. Hozir gaplashmaylik. O'g'lim. Endi nima qilaman? Keney, xafa bo'lmang. Men hozir qudalarga qo'ng'iroq qilaman. Menimcha, bu qudalaringiz ham qizini badnom bo'lganini bilishgan. Lekin ataylab uzatishgan. Yergina yutsin. Yergina yutsin. Aytib qo'ying. Meni shuncha pulga tushirganda tin-tinigacha to'laydi. Voy, nimalar qilib qo'ydim ha? To'yga osmuncha xarajat qildimmi? Voy. Kelinoy, ular sizga anoyi odamlarga o'xshamayapti. Xudoyingizni tili o'tkir ekan. Menga baqirib tashadi. Xudoyim. Voy. Bo'ldi endi, siqilmang. Voy boshim. Voy. Voy masam bo'lmayapti. O'zingizni bosing. Oyi. Ertaga qizimnikiga chaqirishgan. Shunga kelining sizni aytib yubordi. Nasib qilgan bo'lsa borarmiz. Quda tomon kir mashina bilan qimmatbaho muzlatgich so'rabdi. Ana bo'lmasa. Men nima degandim? A? To'g'risi uyga ham umuman borgim kelmayapti. Har kuni bir tashvish, har kuni o'sha gap so'z. O'shanda gapimga kirmading. Men endi jabrini tortib o'tiribsan. Nima deysiz endi oyi? Shunaqa bo'lish kerak ekan. Telefoningni ol. Ko'tarmaysam? Yana shu kelinigiz qo'ng'iroq qilyapti. Ertaga 8 ta to'g'ri muzlatgich o'sha kir mashinani aytmoqchi. Men nima? Osmondan olaman moyi? Pul, pul dedi, jonimga ham tegib ketdi. O'g'lim. Shu xotiningni aytganini qilding, bo'sh kelding unga. Mani endi azobini tortib o'tiribsan. Oyi. Yana kimdan qarz olsam bo'ladi ha? Ertaga aytgan narsalarni olib bormasam, xudoning oldida kim bo'lamiz? Men hozir. Xudoyim. Alo. Ha, beraman, beraman. Xo'p, ozgina sabr. Albatta. Shu hafta, ha. Ma. Mana buni ol. O'limligimga deb yiqqandim. O'ylab qarasam, hozir o'lishga ham imkonim yo'q. Oyi. Oliver o'g'lim. Oliver. Rahmat. Rahmat oyi. Hozir. Voy dadasi, keldingizmi? Ha, keldim. Yaxshi borib keldingizmi? Ha, ma. Boshqa mendan umuman pul so'rama. Voy. Tilla topib oldingizmi dadasi? Kechgacha sizni kutdim-a? Qarang dadasi, siz kelguningizcha ana mahallamizdagi Dildor opadan bo'lib-bo'lib to'lashgan
Kir maşina bilan muzlatkich olib qo'ydim. Sen xotinni aqling joyidami? Axir mahallada bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Ah! Hammadan qarzim bor. Ey, ertindin. Hammas qarzini talab qilsa nima qilaman? Ah, nima qilaman? Voy dadasi. Men ham ishlayapman-ku, birgalikda to'lavoramiz. Xullas gap shu. Qo'lingdagi pulning yarmini berib bo'lsa ham, qarzlarni yopib yubor. Yo'q dadasi, buni joyi bor. A uni ikkalamiz bir amallab to'lavoramiz. Bilib qo'y. Mana shu oxirgisi bo'lsin. Tushundingmi? Oxirgisi. Xo'p bo'ladi. Yuring dadasi, ovqatingizni siz beraman. Kela qo'y. O'g'lim. Ha, oyi. Bugun Mubina qizim tushimga kiribdi. Ertangdan bir yo'qlab kelsak, nima deysan? Ha, oyi, yaxshi fikr. Hozir men kelinizni chaqiraman. Malika? Malika? Hola, bey. Qaravor. Ha, dadasi. Ha, menga qara. Qudalaring bilan qo'ng'iroqlashib gaplash. Aha. Bir Mubinani borib yo'qlab kelmaymizmi? Ha, buvisi ham sog'inib ketdim deyaptilar. Ha? Xo'p, xo'p bo'ladi dadasi. Xo'p. Voy. Ya. Bujon. Mubina. Voy, voy Mubina. Nima bo'ldi senga? Nega yig'layapsan? Gapirsang-chi. Hadim savol beravermang, o'zi sekin gapiradi. Bujon, men uyga qaytib bormayman. Voy toba. Nega unaqa deyapsan? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega unaqa deyapsan? Seni kimdir uryaptimi? Urgandan ham battar qildi oyi. Kuyovingiz giyohvand ekan. Voy. Kecha uni maxsus shifoxonaga olib ketishdi. Voy sho'rim. Voy shukrlar ham bormidi boshimda. Ey xudo. Mubina qizim. Ovqatam yemay qo'yding. Meni qo'rqitma bolam. Siz meni turmushga berishga shoshildingiz. Mana, ammamni qizini qarang. O'qishga kirdi. Kursdoshdan sovchi kelayotgan ekan. Siz esa meni bor yo'g'i bir giyohvandga uzatdingiz. Sen bu gapni qayerdan eshitding? Dilnozadan eshitdim. O'zi gapirib berdi. Kursdoshi bilan bir-biriga ko'ngil qo'yishibdi. Samiraga ham xorijda o'qiydigan yigitdan sovchi kelibdi. Nima? Voy. Qaynonam bilan ovsinim o'zi pismig'idi. Zimdan ish bitirishibdi-da, ha? Oyi, hamma ayb o'zingizda. Nega ularni aybdor qilasiz? Qani o'sha dona buying. Seni qaytarib olib qo'ysa bo'lardi-ku. Shunday dang'illama uchastkaga bergan edim. Men u yerga qaytmayman. Qaytasan, seni boshimga yostiq qilamanmi? Agar o'sha jahannamga yana meni qaytaradigan bo'lsangiz, jonimga qasd qilaman. Nima? Eshitganingiz. O'zi shuncha hayotimni do'zoxga aylantirganingiz yetadi. Buyog'iga o'zim istagancha yashayman. Opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, meni kuyovingiz uyga kiritmayapti. Pullarni bering, iltimos. Sabr qil,
O'zi hammasiga sen aybdorsan. Men bilmagandim. Meni chu tushirding, yaramas. Mana jiyaningni baxtsiz qilib o'tiribsan. Ha, men u yigitni yoqmatligini tush ko'rib o'tiribmanmi? Iltimos sizdan kechiring, opa. Kechirim so'rashdan foyda yo'q. G'ish qolibdan ko'chdi. Opa, kuyovingiz borib opangdan pullarni olib ke deb yubordilar. Meni kiritmayaptilar. Pul yo'q. Yo'q pul. Tushundingmi? Opa, unaqa qilmang. Opa, bering pulimni. Qaytarib bering pulimni. Kuyovingiz kirgizmaydi. Endi nima qildim? Xudoyim, endi nima qilaman? Opa, iltimos, eshikni oching. O'g'lim, nima bo'ldi? Qayoqqa ketyapsizlar? O'g'lingiz bilan nabirangiz xorijga ishlagani ketishyapti. Nima? Shunaqa bo'lishini ko'nglim sezgandi. Oyi. O'shanda sizning gapingizga kirmay, mana bu keliningiz gapiga kirib katta xato qildim. Endi jabrini tortyapman. Har ikkala bolam baxtsiz bo'ldi, oyi. Bo'ynimizgacha qarzga botdik. Eshigimizni har kuni taqillatib qarzni so'rab kelishyapti, oyi. Mayli aka, xafa bo'lmang. Xudo xolasa hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men shoshma-shosharlik qilib bolalarimni baxtsiz qilib qo'ydim. O'zimni kechira olmayman. Endi juda kech. Aybingni juda kech tushunding. Unday dema, o'g'lim. Muhimi kelinim xatosini tushunibdi-yu. Qizim, hali hammasi oldinda. Nabiralarim hali baxtli bo'lib ketishadi. Oyim to'g'ri aytyaptilar. Kenayi, siqilmang. Hali hayotlari oldinda. Jiyanlarimni o'zlariga qo'yib bering. Ular hali yosh. Kasbkorli bo'lib hayotda o'z o'rnlarini topib ketishadi. Bu narsa senga saboq bo'ldi deb o'ylayman. Qachon qarasa meni urug'larimni dushman deb bilarding. Mana endi bilgandirsan. Kim do'st, kim dushman ekanligini, a? Ha, bildim. Oyjon, Guldoraxon, meni kechiringlar. Iltimos. Hammasi o'tib ketdi. Nabiralarim baxtli bo'lsa bo'lgan. Menga boshqa hech narsaning keragi yo'q. Oyjon, bolalarimni duo qiling. Ular ham Guldoraxon, Shohidaxonlarning bolalariga o'xshab baxtini topishsin. Meni ahvolimni kechiringlar. Eh, shu aqling oldinroq ishlaganda nima bo'lardi? Unday dema, o'g'lim. Hamma ham xato qiladi. Asosiysi, xatosini kelinim tushundi. Oyi, endi bizga ruxsat. O'g'lim bilan men qarzlarni to'lagani ketyapmiz. Nasib bo'lsa 3-4 yilda qaytamiz, oyi. Duo qiling. Ilohi omin. Oq yo'l bolalarim. Kasbkorlaringga baraka bersin. Siz yo'l qo'ygan xatoni boshqa hech kim takrorlamasin. Ilohim, ilohim. Allohu akbar. Allohu akbar. Oyijon, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni kechiring, dadasi.